Hammaga salom, obunachilar. Bugun men sizlar bilan Alex. Bugun video olyapmiz. Ana shu yerdan Men o'tamiz. esa Pestle Dream'man. Bu ana shu sinovlardan o'tamiz hozir. Keyin bizga obuna va laykni bosib qo'yinglar. Keyin o'sha gap kommentariy obuna bo'ldim, layk bosdim. Lekin nimadir nimadir deb yozib qoldirsalar, qabul qilaman. Keyin obuna ham, layk ham bosishlar kerak kanalimizga. Bo'lmasa qabul qilinmaydi. Shunday. Ketdik. Ketdik, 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 ketdik. Obunachilar, ko'proq ko'rsatinglar, bo'lmasa chiqolmaymiz bu yerdan. O'tolmayapman, Shunday, o'tolmaymiz. shunday. Ana, bu yo'qolib qoladigan ekanlar, ha. Yo'qolib qoladigan ekan. Yurib o'tsa bo'lak. Yurib o'tsa bo'lar. Ha, shunday. Obunachilar, buni qaranglar. Man teshigim. Yurib o'tsa bo'lar ekan. Obunachilar, Partida layk va obunani bosib qo'yinglar. O'sha gap. Kommentariyaga obuna bo'lib, layk bos. Ana kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, obuna bo'ldim, layk bosdim. Lekin nimadir nimadir deb yozib qoldiringlar. Shunday. Mana videoni hozir. Keyin qaysi o'yin o'ynashimizni yozib qoldiringlar. Ah! Obunachilar. Mana o'tamiz biza. Mana kamalak rang ekan bular. Har xil ranglar bor ekan. Mana To'g'ri, obunachilar. fiolet kam mana apa. hozirda. Bu nima ekan bu? To'xta. Ha, tushundim buni. Bu ana bu yiqilib cho'zam. Qizildan, sariqdan o'tib ko'ramiz. Bo'ladi. Qizil ekan keyingisi, keyingisida Mirzo o'zini, Alex o'zini qurbon qiladi. Yashilgi. Yashil ekan. Obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Professionalman. Ana. Endi esa mana bu yerda o'tamiz. Bundoq bosamiz. Obunachilar, kimdir tushib ketdim? Qizcha tushib ketdi. Ha. Man emas ekan. Obunachilar, Давай, давай, давай. Bu araz. Oy, mana bu. Videoni qanchalik qiziq qilaylik? Komment da yozib qoldiringlar. Shunday. Qaysi o'yin o'ynashimizni ham yozib qoldiringlar. Ana shu yerdan oxirigacha borolmasligimiz ham mumkin. Shuning uchun bizga gapirmanglar. Shunday. Hmm. Biz 14-siga kelgan ekanmiz hozir. 50 ta bor ekan jami. Ikkinchi qism. Ha. Yana bitta videomiz bor. Qaysi videoni ikkinchi qismini chiqishini xohlaysizlar? Kommentda yozib qoldiringlar. Ha? Kommentda qoldiringlar. Qaysi videoni chiqishini xohlaysizlar? Shunday. Qaysi Robloxda qaysi o'yin o'ynashimizni va Ha. Minecraftdan har qaysi o'yin o'ynashimizni yozib qoldiringlar. O'z Minecraftga o'yin yo'q. Bitta Minecraft. Nima qilishni? Ha. Qanaqa? Ana qilishni. Ha. Bular yo'qolib qoladimi? Yo'q, yo'qolmaydi. Yo'qol ekan. Ha. Obunachilar, tez tez yurish kerak. Like va obunani bosib qo'yinglar. Mana bu yerdan sakrab o'tamiz, chunki oralar ochiq-ochiq tushib ketishi. To'g'ri, obunachi. Hozirgina anavi yerlardan keldik. Endi ustidan yurib o'tyapmiz. To'xtang. Ha. To'xta. Ha. Kelyapsan? Mhm. Tezroq. Obunachilar, kommentda yana ikki kishi bo'lib o'ynaylikmi, yo'qmi yozib qoldiringlar. Shunday. Bu o'zi yurar ekan. Shuni aytaman. Shart emas ekan. Lekin lazerlardan qochish kerak. O'shanga yurish baribir kerak. Men o'zim yurayin dedim. Ha, o'zim yurishdan. Obunachilar, men keldim. A, nima? Oy, kallam! Oy, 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 ana bu ekan. Oho, turamiz hozir. Ana, bu yerdan. Bu yerdan sakramasdan yurib o'tsa bo'larku. Ha. Obunachilar, Ha, bu yerda like va obunani bosib qo'yinglar, bo'lmasa mana bu yo'qoladiganmi shunda? Yo'q. Ha, yo'q. Ha, yo'q. Bundan yurib o'tsa bo'larku. Tushib ketdim. Tushib ketdim, tushib ketdim obunachilar. Mana. Nima bu? Ay, ay, kallam. Qiyin, обычный. Ha, obunachilar. Ha, bu Ko'rinmaslardan ham uchisi bular ekan-ku. Ko'rinmas ular o'zi aslida bular ular. Ha, o'shandan. Sinib ketsa bularga. Ana bular obunachilar sinib ketayotgan. Qaysi? Juda. Ana ko'klar. Bi, nima bu? Bi, bi. Ya hech narsa bilan yurib o'tsang bular. Yo, ana u yerdan tushib ketdim. Bu yerda nima yurmayapti o'zi? Obunachilar. Qarayapsan? Orqangami? Qani? Orqaga qara. Qara. Qani? Qani. Qanisan? Tashlab kelaman seni. Haylo. Mirzo. Obunachilar. Obunachilar man tashlab ketgan. O'rniga bitta qizcha qo'yib. Ha, o'shansa. Manga beradi. Yo'qoladigan. Qachon kelasan? Yo'q, yo'q. Samsin? Isming ham yozilmaganda hay. Rostdan. Ha. Chiqmabdi o'zi. Saniki, manki-chi chiqibdim. Robloxdan bir logikani yegan. Bu yo'qoladiganmi? Yo'q, yo'qolmaydigan. Yo'qolibdi. Qarani yo'q, o'lib ket. Man birinchi chiqdim. Men birinchi. Obunachilar, tushib ketmasak bo'lib. Mana. Obunachilar, ko'p minut video bo'lmaydi. Ikkinchi qismi ham bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmaydi. Shunday. Bo'lgisi kelmayapti lekin. Tushib ketdim. O'rtadan yurib bo'ladi deb o'ylayman. Ibi. Obunachilar, Ha, tushib ketdim. qo'ya qo'ysanglar, bir qiyiniga. Qo'ya qo'ysanglar. Ibi, tushib ketdim. San ham ayt obuna bu bo'linglar bo'lmasa Ikkita kanalga ham. Ikkita kanalga ham. Yo shu kal. Iltijo mekuna. Mana. Keldikmi kalla bo'sh. Keyingisida aytamiz. Uy. Obunachilar, o'zi video tugashi mumkin. Chunki ko'p minut bo'lib ketdi. Sangachi? Ishlamayapti. Stop. Man yo'l yetdim. Manga ham 7 minutda o'sha. Ha. Hozir ana shu orasida o'tdim o'tdi. Ulgurmaymiz chog'inda. Ha. Hay, nechinchi level bo'lsa ham Ha, lekin ikkinchi qismi chiqmaydi. ikkinchi qism chiqadi. Av, she'rni boshlashimiz uchun yana qaytib kelish kerak. Uh, Ha. She'rdan boshlashimiz yangi iloji yo'q ekan, stop qilib qaytib kelamiz bu yerga. Mana 36 levelda. Keyingi video esa ana video, ana shu videoni kamida ana videoni hisob qilsak 10 ta obuna va 10 ta like, bunga esa 5 ta obuna, 5 ta like. 15 ta. Ha, shunday bo'lishi kerak. Bo'lmasa video chiqmaydi. Ana endi bu yerdan ham o'tamiz. 39 levelga kelib qoldik. Ikkinchi qism chiqaramizmi yo'qmi bilmaymiz. Sizlar fikrlaringizni kutamiz. O'sha Chiqaringlar desangizlar chiqaramiz. Javob chiqaramiz. Javob aytaman. Apa, be. Kallam bilan tushib ketdi. Mana shu yo'q. Yashil, ko'k, pushti, keyin Uz, qizil, uz, uz. qizil, U, endi u, endi javob. ko'k. Bilaydi. Bachalar ketdi. Ana endi Obunachilar. Video tugashiga ko'p kam vaqt qoldi. Ana 42 levelga keldik. Shu yerda videoni biz nihoyasiga yetkazamiz. To'xta. Hammaga xayr obunachilar. Bugun sizlar bilan Alex bo'ldi.